Isroil asosiy ittifoqchisi AQSh va Yevropa ittifoqining yetakchi davlatlari chaqiruvlariga qaramay Livanga hujumlarni davom ettirmoqda. Hatto Isroilning oxirgi vaqtlarda Hizbullohga zarba vaji bilan amalga oshirayotgan hujumlarida intensivlik oshdi. 27 sentyabrdagi zarbalar natijasida harakat yetakchisi Hasan Nasrulloh o'ldirilgan bo'lishi mumkin. Isroil mudofaa armiyasi Tsaxalning oxirgi 2 haftada juda keskin tus olgan raketa zarbalari natijasida Hizbulloh liderining bir qator o'rinbosarlari, xususan Ibrohim Oqil, Muhammad Husayn Sarur o'ldirilgandi. Bir kun oldingi zarbalar natijasida harakat qo'mondonlaridan bo'lgan Muhammad Ali Ismoil ham o'ldirilgan. Ibrohim Oqil harakatning eng yuqori martabali mulozimlaridan bo'lib, Hasan Nasrullohning o'ng qo'li deb qaralardi. U Islom jihoti harakati asoschilaridan. Oqil juda muhim odam bo'lgani uchun uni Radvan guruhi maxsus bo'linmasi qo'riqlagan. Isroil xabariga ko'ra, Ibrohim Oqil bilan birga uning qo'riqchilari ham o'ldirilgan. Keyinchalik Isroil Hizbullohning aviatsiya bo'yicha komandiri Muhammad Husayn Sarurni o'ldirdi. Kecha o'ldirilgan Muhammad Ali Ismoil esa Hizbullohning raketa hujumlariga javobgar bo'lgan. Shiyalar harakati Isroilga asosan raketalar yordamida hujum qilishi hisobga olinsa, Ismoil harakatning eng asosiy odamlaridan biri bo'lgan. Zarba vaqtida uning o'rinbosari Husayn Ahmad Ismoil ham o'lgan. O'rinbosarning o'limi shunisi bilan ahamiyatliki, Hizbullohda komandirlar o'lganda ularning o'rinbosarlari belgilangan ishlarni davom ettirish ko'zda tutilgan. Ammo komandir o'rinbosari ham o'lishi tizimda muammoni chuqurlashtiradi. Isroil nashrlariga ko'ra, Bayrut chekkasiga berilgan zarba natijasida Hizbulloh lideri Hasan Nasrulloh o'ldirilgan bo'lishi ham mumkin. Saxal so'zchisi Daniel Hagarining aytishicha, harakat liderlari Dahiyadagi uy-joylar ostida qarorgoh qurgan. Kechagi hujum aynan o'sha yerga amalga oshirilgan. Biroq Isroil mudofaa armiyasi rasmiysi Nasrulloh qarorgohda bo'lgani yoki o'ldirilgani haqida gapirmagan. Isroildagi yirik nashrlardan biri tez-tez armiyaga oid xabarlar sizdirilgan Times of Israel bu borada isroillik harbiy mulozimning gaplarini keltirdi. Suhbatdoshning aytishicha Hasan Nasrulloh bunday zarbadan omon chiqishi qiyin. Biroq Isroil nashridan ancha ishonchli va tekshirilgan xabarlar e'lon qiluvchi Reuters axborot agentligi o'z manbalariga tayanib, Hasan Nasrulloh tirik ekanini xabar qildi. Keyinchalik Agence France Presse va Eronning Tasnim agentliklari ham Hizbulloh yetakchisi o'lmagani haqida yozishdi. Hasan Nasrulloh o'ldirilgani haqida mishmishlar fonida Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu AQShda BMT bosh assambleyasida nutq so'zladi. Bir necha kun avval o'z ma'muriyati xabariga ko'ra AQShning urushni to'xtatish bo'yicha chaqiruvlariga hatto e'tibor qilmagan Netanyahu Nyu-Yorkda turib amerikaliklardan norozi ekaniga ishora qilib gapirdi. San Diego va El Pasoni terrorchilar arvoh shaharga aylantirsa, Amerika hukumati bunga qancha vaqt chidagan bo'lardi, dedi Netanyahu dag'dag'a ohangida. Hizbulloh hujumlari sabab Isroil shimoliy shaharlari aholisini ko'chirishga majbur bo'lgan. Shu sabab Isroil bosh vaziri Meksika bilan chegaradagi shaharlarni misol qilib keltirdi. Netanyahu bu gal ham AQShdagi safarini erta yakunlashga majbur bo'ldi. O'tgan gal Hizbulloh Isroil shimolidagi stadionga raketa tashlagandi va bosh vazir AQShdan erta qaytishga majbur bo'lgandi. Bir 1960-yilda tug'ilgan Hasan Nasrulloh 1992-yildan buyon harakat lideri, ya'ni bosh kotibi hisoblanadi. Hizbulloh 9 kishilik shura hay'ati tomonidan boshqariladi. Kengash boshida aynan bosh kotib turadi. Hasan Nasrulloh bu lavozimni 1992-yil oldingi kotib Abbos al-Musaviy Saxal tomonidan o'ldirilgandan keyin egallagan. Yoshligida Iroqdagi shiyalik yo'nalishida diniy ta'lim olgan. U Oyatulloh Muhammad Bakr as-Sadr asos solgan maktablarda ta'lim oladi. 1979-yil Iroqni tark etishga majbur bo'lgan, chunki o'shanda Saddam Husayn mamlakatdan shiyalarni haydab chiqarish repressiyasiga zo'r bergandi. Eron Islom Respublikasining amaldagi asoschisi Ruhulloh Xomeyni va Hizbulloh sobiq lideri Abbos Musaviy ham aynan o'sha vaqtlarda Iroqdan quvib chiqarilgan. Bu repressiya cho'qqiga chiqqan vaqtda Saddam Husayn shiyalar yetakchisi Muhammad Bakr as-Sadrani qatl qildirgandi. Livanga qaytgan Hasan Nasrulloh 1982-yil Isroil mamlakatiga bosirib kirganda Hizbulloh safiga kiradi. 1989-yilda Eronning Qum shahriga borib, diniy ta'limni davom ettiradi. 1991-yil Livanga qaytib, 1 yildan keyin Hizbulloh bosh kotibi bo'ladi. Shundan buyon Hizbullohning barcha harbiy harakatlariga rahbarlik qilib keladi. Hasan Nasrulloh AQShning Washington Post nashri bilan suhbatda Isroil davlati mavjud ekanini tan olmasligi, bu davlat noqonuniy tuzilgani, Hizbulloh Isroil bilan har qanday kelishuvni rad etishini aytgan.
Nasrulloh yaqin sharqdagi barcha konfliktlar to'xtashining yagona yechimi Isroil davlatining yo'q bo'lishi ekanini bir necha bor takrorlagan. Ushbu video tayyorlanayotgan vaqtda Saxal Nasrulloh o'lganini rasman e'lon qildi. Ko'p o'tmay Hizbulloh ham lider o'limini tasdiqladi. Isroil tomoni Nasrullohni o'ldirish uchun o'tkazilgan videolarni ham e'lon qildi. Shu tariqa Isroil Hizbullohning barcha komandirlarini o'ldirdi. Yetakchilardan faqat hududiy komandir Abu Ali Roda tirik ekani ma'lum.